Aka, men sizga pul bersam maylimi? Birdan 100gacha o'tirgan soningizni ayting. 10 pul. Keling, mana soyga o'ta olamiz, aka. 10 pulda necha pul chiqsa, men sizga beraman, qo'lingizga bemalol qo'yib tursangiz bo'ladi. Pullarni sanang, akam. Sizlarga. Ha? 10. Ha, 10-chisi sizga, akam. Ya, xohlagan tarafingizdan sanang, qani ketdi. Sen bemalol, aka. 1. Agar hozir okamiz homiylarimizga подписка bosgan bo'lsalar, 10 million, kimda kim menga homiy bo'lib, живой obunasini ko'paytirmoqchi bo'lsa, Temur брат ga murojaat qilinglar. Necha pul chiqdi? 10 ming pul yutuq, gap bo'lishi mumkin emas. Aka, qarang, 10 ming pul yutug'ingizni men 100 baravar oshirib beraman, sizga 1 million beraman agar siz Temur брат ga подписка bo'lib, oxirgi 10 ta videoni hadya bittasiga like bosgan bo'lsangiz. Agar siz Temur брат ga подписка bo'lib, homiylarga подписка bosgan bo'lsangiz, 10 million beradigan bo'laman, aka. Bosganmisiz? Tekshirib ko'ramizmi? Yangi yo'lda juda ham men ko'p video olaman, bu ayniqsa mana shu bozorchada. Keling, tekshirib ko'rsam bo'ladimi? Tushunmaganlar bemalol qaranglar, sizlar ko'rib tushunib olsanglar bo'ladi. Kiramiz qidirishga, Temur брат yozamiz. Temur. Temur yozsa chiqib keladi. Bosmagan bo'lsa endi bosib qo'yamiz. Ha, shunaqa qiling, aka. Endi sizlar ishlamadi. Siz ishlamadi. Bemalol anaqa ishlamagan joyga tashlayman. Qaranglar, do'stlar, mana akkauntim Temur брат ga sizlar подписка bosib qo'yaymi, aka? Подписка bosib qo'yasizlar. Va mana hozir 1 million dedimi, bitta like. O'zi вообще men har bitta bosilgan like uchun 100 ming so'mdan beraman. Oxirgi 10 ta videomda har bitta bosilgan like uchun 100 ming so'mdan beraman, do'stlar. Homiylarim mana bu. Men подписка bosgan odamlarim doimiy ravishda homiylarim. O'shalarga agar подписка bosganingizda 10 million berardi. O'yinimiz yoqdimi? Charchamang. Do'stlar, qaranglar, keyingi ishtirokchi albatta sizlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun shartlarni bajaringlar, do'stlar. Shu ko'rib turgan videolarga like bosinglar. Homiylarimizga подписка bosmaganlar tezlikda bosib qo'yinglar, chunki keyingi ishtirokchi sizlar bo'lib 10 millionni egasi sizlar bo'lishinglar mumkin, do'stlar.